Dan Brown gina mashhur rassom Leonardo da Vinci asarlarida yashiringan sirli kodni aniqlay oladi. Yolg'iz kuch qudrat beruvchi diniy qadamjolar muqaddas qadriyatlarning aql barovar qilmaydigan salohiyatini anglaydi. Insoniyat asrlar davomida bosh qotirgan ulkan va sirli jumboq kalitini tanho u topishi mumkin. Da Vinci siri romanida muallif o'z ijodiy izlanishlarini, tajribalarini jamlab, asar bosh qahramoni, ikonografiya va din tarixi mutaxassisi, Harvard universiteti professori Robert Langdonda aks ettirdi. Roman Louvre muzeyida tunda sodir etilgan qotillik haqida xabar beruvchi bexos chalingan telefon qo'ng'irog'idan boshlanadi. Muzeyning keksa qo'riqchisi jasadi yonidan shifrlangan yozuv topiladi. Leonardo da Vinci'ning ishlarida yashiringan sir aynan shu yozuvda edi. Jumboq ortida nimalar yashiringanini Robert Langdon sarguzashtlarida ketma-ket bilib olasiz. Aziz kitobxonlar, sizlarga ushbu kitobni o'qib chiqishingizni tavsiya etamiz.